2000-yilgi Dunyo go'zal g'olibi Lara Datta o'zining chiroyli ismini Boris Pasternakning Doktor Jivago romanidagi qahramon sharafiga qo'yilgan. U 1978-yili 16-aprelda Hindistonning G'azobod shahridagi harbiy-havo kuchlari bazasida tug'ilgan. U yerda uning otasi eskadrilya komandiri sifatida xizmat qilgan. Onasi Jennifer o'tmishda go'zallik qirolichasi bo'lgan. Turmushga chiqqandan keyin uy ishlari bilan shug'ullangan va 3 qizni dunyoga keltirgan. Kattaroq qizi Sabrina otasi kabi ofitser bo'ldi. O'rtanchasi Lara model va aktrisa sifatida karyera qildi. Eng kichigi Sheryl esa o'z biznesini ochdi. Lara atigi 3 yoshida ota-onasi bilan birga Bangalorga ko'chib o'tgan va u yerda maktabni tamomlagan. Keyin esa Mumbayning Bosh universitetiga iqtisod fakultetiga o'qishga kirishga qaror qilgan. Dunyo go'zali tojini qo'lga kiritishidan oldin Lara avtomobil ko'rsatuvida boshlovchi bo'lgan va tez-tez reklamalarda suratga tushgan. 1995-yilda 17 yoshida u yil modeli mahalliy tanlovida g'olib bo'ldi. So'ng Germaniyada o'tkazilgan xalqaro Miss Intercontinental unvonini ham qo'lga kiritdi. Onasi Jennifer yarim ingliz millatiga mansub bo'lgani uchun Laraga hind qizlari uchun noodatiy bo'lgan tashqi qiyofa meros bo'lgan. 22 yoshida Lara dunyo go'zali unvonini qo'lga kiritdi va shundan so'ng uni hayajonli voqealar girdobi o'ziga tortdi. U katta xayriya faoliyati tajribasiga ega bo'ldi. Marketing va kommunikatsiya sohasida tahsil oldi. Yovvoyi tabiat haqidagi hujjatli filmlar rejissyori bo'lishga qiziqdi va nihoyat Bollivudda bulut ustidagi sevgi melodramasi bilan debyut qildi. Garchi uning birinchi loyihasi Tamil tilidagi qudrat trilleri bo'lgan bo'lsa-da, moliyaviy muammolar sabab film faqat 2004-yilning o'rtalarida chiqdi. O'z intervyularidan birida Lara Datta unga Matrix filmida rol taklif qilinganini, ammo onasining kasalligi tufayli bu taklifni rad etganini aytgan. Uning model sifatidagi tajribasi bir tomondan ustunlik edi, chunki Larani deyarli hamma joyda tanishardi. Ammo boshqa tomondan bu kamchilik ham bo'lgan, chunki prodyuserlar unga faqat glamur rollarni taklif qilishardi. Shunga qaramay qiz hech qachon bunday jilo berilgan obrazlardan voz kechmadi. Men modellik olamidan kelganman va men uchun bosh qahramonlarning go'zal sevgilisi rollari tabiiy edi. Bundan tashqari Hind kinoindustriyasi juda stereotipga boy. Shunga qaramay men ajoyib va xarakterli rollarni o'ynash baxtiga muyassar bo'ldim, deydi Lara Datta.